Xabaringiz bor, bundan bir necha kun avval Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash masalasida videoselektor yig'ilishi o'tkazildi va unda yuz berayotgan avariyalar tahlil qilinib, yuz berayotgan yo'l transport hodisalarining 25% yo'l holati va infratuzilmasi talabga javob bermasligi natijasida kelib chiqayotgani ma'lum qilingan edi. Aniqrog'i yo'laklarning yo'qligi, yo'llarning talab darajasiga to'g'ri kelmasligi, noqonuniy qurilmalarning mavjudligi tufayli yurtdoshlarimiz hayotlari xavf ostiga qo'ygan holda harakatlanishmoqda. Bu bo'yicha esa qilinayotgan murojaatlar javobsiz qolmoqda. Navbatdagi lavhamiz Shayxontohur tumanidagi Jarariq va Ipakchilik mahallalaridan tayyorlangan. Aholidan kelib tushgan murojaatda piyodalar yurish yo'laklari bo'yicha tuman hokimligiga bir necha marotaba murojaat qilgani va ammo mutasaddilar bu masalaga umuman e'tibor qaratishmayotgani aytilmoqda. Ijodiy guruhimiz hududdan saylangan deputat bilan birga ushbu muammoni o'rgandi va shunga amin bo'ldiki, aytilgan joyda piyodalar yo'laklari yo'q va bog'cha bolalari hamda maktab o'quvchilari hayotiga katta xavf tug'dirishiga qaramay katta yo'ldan harakatlanishga majbur bo'lishmoqda. G'ayrat Qurbonov tafsilotlar bilan davom ettiradi. Yurtdoshlarimizning hayoti va sog'lig'iga ta'sir qiluvchi jihatlar va omillar tufayli ko'pincha noqulay vaziyatlar kelib chiqishi bor gap. Yo'llarni yaxshilash, avtomashinalar qatnovini tartibga solish bo'yicha qilinayotgan chora-tadbirlar zamirida ham shu kabi salbiy oqibatlarni bartaraf etish maqsadi mujassamdir. Jarariq mahallasida istiqomat qiluvchi fuqarolarning ham murojaatlarida shuni ko'rish mumkin. Ayrim ko'chalardagi yo'llarning ravonligi yaxshi, ammo odamlarning o'tib qaytishi uchun yo'laklarning yo'qligi yomon. Mana bu ko'chaning shundoqqina yuzida inshoot qurilgan, ammo yo'lak yo'qligi uchun odamlar mashina yo'li bo'ylab harakatlanib ketishyapti. Bu albatta ularning hayoti uchun xavfli ekanligini aytish ham, ko'rsatish ham shart emas aslida. Gazin tashkiloti qanaqa qabul qildi ekan? Qani piyodalar yo'lagi qani? Katta yo'lni egallab olgan. Loqal panjara qildi. Panjara qilgan bo'lsa, pishiqotlarga yo'l ajrat bermaydi, anta teshik eshik ochib qo'yib bermaydi. Pishiqot endi avtomobil yo'ldan yuradimi? Piyodalar yo'lagi. Ya'ni bu yerda bog'cha bor. Hali ertalab bog'chada har kechqurun odamni bolasini olib ketayotga kelganda mashinada to'lib ketadi. Shu yerda meni ikkita nevaram bog'chaga keladi. Har kuni olib kelaman, ertalab juda qiyinchilik bilan tushirib, kirib chiqaman. Keyin mashinamni orqaga qaytishga ham juda qiyinchilik bilan burib olaman, chunki juda oqim ko'p. Hozir endi yana yarim soatda tursanglar ko'rasizlar bo'ladigan voqea. Ertalab undan ham battar. Trotuar yo'q, odamlarga noqulay. Ko'pchilik mashinada kelmagan odamlar piyoda keladi, ikkita boladan qo'lchab xullas qo'rqib yoqqa yoqqa o'tishadi. Endi iltimos qilamiz rahbarlardan piyoda yo'lakcha qilsa, keyin mamlakatni chizib qo'yishsa, ko'p ota-onalar qiynaladi. Albatta, shu hududda joylashgan maktab va bog'chaga qatnovchi odamlar uchun ham, o'quvchilar uchun ham juda noqulay vaziyat. Uning ustiga ko'p qavatli uylar oldidagi ortiqcha qurilishlar va uy oldini noqonuniy o'rab olinganlik holati ham e'tibordan chetda qolgan. Odamlar kelyapti-da, lekin yo'ldan yurib kelyapti. Bu tomondan ko'ryapmiz, mana bolalar o'ynamay boshqa qilib, trotuarlar, odamlar o'tadigan yo'laklar yo'q ekan bu. Yo'q, yo'q, to'g'ri. Qiyinchilik tug'dirmaydi. Buning uchun yo'lni sal kengaytirish kerak edi. Mana magazinni qarang, qatta turibdi. Bog'cha bor, ikkita maktab bor. Bolalar hali chiqqanda qiynaladi-da. Kezinaga ham yo'q mamlakatda. 60-70 qo'yib yurishadi ko'chada. Yo'q, trotuar yo'q. Mana ko'rdingizmi? Qarang. Ertaga hozir hammasi bog'chaga keladi, odamlar tiqilib ketadi. Mashinalar. Mana ikkita xotin qolib ko'rasiz mana. Hammasi mana nima bo'ladi? Mana transport yo'lda ketyapti mana. Qani mana yo'lini kim o'g'irladi? Mana bular qanaqa qildi mana. Zangota ko'chasida ham shunday holat. Katta ko'chaga tutashib ketgan simyog'ochlar va odamlarning yurishi uchun yo'laklarning mavjud emasligi ushbu hududga mas'ul har bir insonni o'ylantirishi kerak aslida. Odamlar uchun noqulaylik tug'dirayotgan bu holatning shu holacha qolayotganligi qilinayotgan murojaatlar besamar ketayotganidan dalolatdir. Ipakchilik ko'chasida ham murojaatlar tufayli yo'l juda yaxshi holatga keltirilgan, ammo bu yerda ham yo'lak muammosi. Nahot yo'l qurilayotganda odamlarning yurishi uchun sharoit yaratish haqida fikr yuritilmagan, ilmiy yondashilmagan. Endi ular hayotlarini xavf ostiga qo'ygan holda mashinalar bilan birga katta yo'l bo'yida yurishga majburdirlar. Yurtimiz bo'ylab odamlarning sog'lom bo'lishini ta'minlashga qaratilgan salomatlik yo'laklari qurilmoqda. Ham piyoda, ham velosipedda harakatlanish uchun qulayliklar vujudga kelmoqda, ammo bu kabi holatlar ushbu jarayonning hamma joyda ham amalga oshirilayotganligiga shubha uyg'otishi aniq. Qilingan murojaatda yana bir jihatga e'tibor qaratilgan, ya'ni Nurobod ko'chasidan Ipakchilik ko'chasiga chiqish uchun mana bu yerdan yo'l olib chiqish. Mashinalar oqimi ko'paygan hozirgi davrda ochiladigan ushbu yo'l mahalla ahli uchun juda qulaylik bo'lishi ta'kidlandi. Nurobod ko'cha bilan Ipakchilik ko'chani bog'lab beruvchi shu masofa 120-150 metrlik masofani ulansa juda qulay bo'lardi. Masofa oqimi bo'linardi. Shahardan kelayotgan
yukarı birini köçeden kevatken maşineler bir yakı ipe çıkı kırmıydı, bu yakı çıkı köçeden kırıp getirirdi. Kulay buladı, ahalı razı buladı. Boş yatıp dinleyici yıldan beri. Bana ahval körtürüsüyle, şimdi şimdi asfalt kılıp kılınsa, anca maşinde akımı ayağı, ipe çıkı köçede akımı kemeyordu. Ahalıya kulaylık buladı. Ahalı şikayetten kıp çıkan. Lekin netice bu miyatı, şüphet geçen netice bu miyatı oldu. Bana şu ipe çıkı köçemiz ahalısının müracaatın organik maksatı da joyiga çıktık. Bana Nurobod köçesi, bana ipe çıkı köçesi de cüdeyem ahalı zi joylaşken, onlar markezi ko'chaga chiqish hamda Toshkent viloyatidan kelayotgan avtoulovlarning oqimini ko'pligi sababli ular tirbandliklarga ayniqsa erta tongda ishga, o'qishga shoshilayotgan paytda tirbandliklarni kuzatdik. Eng ma'qul yo'li bu yerda 2 ta 3 ta variantlar ham bor. Eng ma'qul yo'li shu ilgaridan ipakchilik institutini xo'jalik uchun foydalanilgan yo'l bo'lib, o'sha bugungi kunda ta'mirdan chiqarib, kengroq qilib asfalt yo'l bo'lsa, bu tirbandliklarni 90% oldi olingan bo'ladi. Shuning uchun biz o'rganib Shayxontohur tuman hokimligiga o'z murojaatimiz va o'z so'rovlarimizni yuboramiz. Albatta ulardan ijobiy natija kutib qolamiz. Qilinayotgan har bir murojaat shu hududda istiqomat qiluvchi odamlarning turmush tarziga ta'sir ko'rsatishi bilan ahamiyatli bo'lishini inobatga oladigan bo'lsak, bu kabi muammolarning hal etilishida har bir mas'ul shaxs o'z mas'uliyatini to'la his qilishi lozim. O'ylaymizki, bu boradagi muammolarga e'tibor qaratiladi va odamlar uchun noqulaylik tug'dirayotgan holatlar o'z yechimini topadi. G'ayrat Qurbonov, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.